Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bizni zamena masla va vulkanizatsiyamiz. Mana bizning magazinda yog'lar, mana katta mashinalarga balonlar ham mavjud. Triangle 12 R 22 sulukli kamerali balon. Mana keyin Triangle Beskamir 18 sulukli baquvvat 315 ga 80 22,5 Beskamir balonlar. Mana Kompasal degani ham bor. Kompasal 12 18 suluk 22,5 11 R razmer ekan bu. Mana Beskamir triangle bu ham 22 slokli triangle 345 dollar ekan. Mana Isuzu'larga pakrushkalarimiz ham bor. Rodone firmasiniki. Garantiya beriladi. Keyin mana podushkalar bor, mana chaqa-chuqalar ham bor. Shpilkalar, ключ, chiroq, yonbosh anavlari, tumankalar ham bor. Sasok. Shlanka, podushkalar bor. Sturmenkalar bor, shlankalar. Kimga kerak bo'lsa kelaverasizlar, aloqaga chiqaverasizlar. Kolodka, sturmenka. Ha, domkaratlarimiz ham bor. Filtrlar kelgan yangi. Resorlar bor agar kimga kerak bo'lsa. Diskamiz ham bor. Mana qalin diskalardan yaxshi baquvvat. Mana razmer 7x 16 ekan. Isuzu diskalarimiz ham bor hali. Yog'larimiz bor mana. Havolarga kalpaklar kelgan. Yog' воздушный yog' filtr, masla filtrlar bor. Chiroqlar kerak bo'lsa, yog'lar ham bor mana. Воздушный filtrlar yengil mashinalarga. Salidor, antifriz, litol. Yog' zakaz qilaringiz olib kelib beraveramiz.